Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Xo'p, o'sha hamma kutgan 1104 modelimiz keldi. Xo'p, 1104 modeliga keladigan bo'lsak, 110 ot kuchli, xo'p, turbina motorli, oddiy apparat bilan jihozlangan. Xo'p, расход iga keladigan bo'lsak, расход i 4 litrdan 7 litrgacha. Okalar, balon размер lari keladigan bo'lsak, balon размер i 9 5 ga 24, oldi balon bitta размер kattalashgan, orqa balon 14 9 ga 30. Xo'p, traktorimiz kompressor bilan jihozlangan. Солярка tanlamaydi. Bemalol ishlatib turasizlar. Xo'p, прицепной lari keladigan bo'lsak, mana прицепной larni orqadan ham boshqarsa bo'ladi, mana tashqaridan bemalol tashqari tushib, ichkaridan ham boshqarsanglar bo'ladi. Xo'p, xohlagan agregat bilan taqsanglar bo'ladi. Misol uchun, пресс-подбор bosadi, ko'taradi, ishlatib turasizlar. Xo'p, yana bitta ma'lumotimiz, bu 76 агат ga tushadi. 76, 80, 90 ga tushadi, o'zgartirsa bo'ladi bemalol. Xo'p, mana shu ko'rib turgan буровой larni, o'rtoqlar, mana shu traktorimizdagi bonus sifatida sizlarga qo'shib beramiz. Xo'p, narxini hozir aytib o'tamiz. Xo'p, yana sizlarga ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, ichlarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, rullarimiz gidravlika, сиденья larimiz o'sha prujinali, yumshoq. Xo'p, konditsioner bilan jihozlangan. O'rtoqlar, kolonka, magnitofon bilan jihozlangan. Telefoninglarni zaryadka qilsanglar ham bo'ladi. Eng muhimi, o'rtoqlar, lyuklari ham bor. Lyuklari, o'rtoqlar, ahamiyat beringlar. Ko'pchilik mashinada ham bo'lmaydi lyuklar. Bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi. O'rtoqlar, Vomaga keladigan bo'lsak, 540 ga 760. Xohlagan odam kelib haydab, tekshirib ovursa bo'ladi. Garantiyasi 1 yil. O'zbekiston bo'ylab доставка si bilan qilib beramiz. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, o'rtoqlar, narxiga keladigan bo'lsak, O'zbekiston bo'ylab доставка si bilan 230 million so'm qilib beramiz. Buni o'zinglar bemalol kelib ko'rib olsanglar bo'ladi. Xo'p, orqadagi mana буровой imizni 1.5 chuqurlikda qaziydi. Xohlasanglar, misol, daraxt ekishga deysizmi, boshqa joy yerlarni kovlashga, chuqurlarni kovlashga zo'r narsa ekan. O'zimiz bitta ishlatib ko'rdik. Mana shuni ham bonus sifatida qo'shib beramiz, o'rtoqlar, ahamiyat beringlar. Sizlarga yengilligimiz mana bonus. Obunachilarimiz uchun ham bonus qilib beramiz uni. Kim olsa, 1104 traktorimiz 230 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка ichida qilib beramiz. O'rtoqlar, bosinglar, bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bundan ham yaxshi yengilliklar qilamiz. Bizlar kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.